Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Siz bilen bizlerge büyük Ramazan ayının keçelerinden biri de uşbu muhteşem mescidde marifi sohbet kuruşumuzga imkan bergen Allah Teala'ga hadsiz, hisobsiz hamdlar bo'lsin, sanolar bo'lsin, shukrlar bo'lsin. Albatta, bunga o'xshash ma'rifiy yig'ilishlar, suhbatlar dinimiz, diyonatimiz, halol harom va boshqa o'zimiz uchun kerakli bo'lgan ko'pgina ma'lumotlarni o'rganishimiz, ularga amal qilishimizga inshaalloh sabab bo'ladi. Bugungi sohbatimizni ham ana shunday samarador sohbatlardan bo'lishini nasib etsin. Ma'lumki, insonni Alloh subhanahu va taolo tabiatida tabiatan ijtimoiy qilib yaratgan. Ya'ni inson yolg'iz o'zi yashay olmaydi. Balki boshqa insonlar bilan qo'shilib, jamoatda yashashga moslangan. Insonni tabiati xohish istaklari, ehtiyojlari va boshqa hayotiy omillari jamoatchilik bilan yashashga moslangan. Inson o'zi yolg'iz yashashi imkoni yo'q. Mabodo bir noqulay holatga tushib qolib, yolg'iz yashasa ham hech narsasiz. Hech qanday taraqqiyotga erishmasdan faqat shu qornini to'yg'izish, o'lib qolmaslikni chorasini ko'rish bilangina yashashi mumkin bo'ladi. Lekin inson inson olarak, Allohning yer yuzidagi xalifasi, o'rinbosari olarak, bu yer yuzini obod qilib, taraqqiyot, xayr, baraka, yaxshilikka xizmat qilib yashashi uchun jamiyatda yashash kerak. Jamiyatda yashaganda endi o'sha jamiyat a'zolari bilan bordi keldi qilish kerak, oldi berdi qilish kerak, o'zaro aloqalar o'rnatish kerak va bir-biriga xizmat qilish kerak. Ba'zilariga hojat tushsa, ba'zilari hojatini chiqarishi kerak bo'ladi. Ana o'sha ijtimoiy aloqalarni to'g'ri yo'lga qo'yish, ulardan manfaatli foydalanish, birovni haqqini yemaslik, har kim o'zini, demak, vazifasini ado etib, o'zining insoniyatdagi birodarlarini xizmatidan foydalanib borish ma'nolarini yo'lga solish bo'yicha Alloh subhanahu va taolo o'zini dinida ko'rsatmalarini bergan. Mana shu ko'rsatmalarni siz bilan biz mu'min musulmon bandalar qunt bilan o'rganishimiz, ularga ixlos bilan amal qilishimiz o'zimiz uchun, oilamiz uchun, el yurt, xalq va butun mavjudot uchun foydali bir narsaga aylanadi. Agar o'sha ilohiy ta'limotlar o'rganilmasa, ijtimoiy aloqalarga futur ketadi. Birov birovga zulm qiladi, ikkinchisi boshqasini haqqini yeydi, uchinchisi zulm chekadi. Xullas, ijtimoiy aloqalar buziladi, jamiyatlar parokanda bo'ladi, ulardan ko'zlangan maqsad oshmaydi, taraqqiyot bo'lmaydi, oldinga siljish bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rasul akram alayhisalotu vassalom sunnati mutahharada va shariatimizni ahkomlarida mana shu muomalalarni yo'lga qo'yish uchun dunyodagi eng go'zal, eng oliy maqom, eng foydali ta'limotlar kelgan. Ana shu ta'limotlardan eng ko'pi bizi shariatimizda tijorat bobida Kitobul Bay deb atalmish kitoblarda bayoni keltirilgan. Bay degani savdo degani. Savdo degani demak, oldi-sotdi qilish.
bir malını ikinci malga almıştırış dedi eski vakitteki ulamalar. Çünkü dastlab insanlar savda alakalarını örnetken payetede pul bulmagan. Bir uyudaki bir malını alıp gelip özüge gerek başka malga almıştırgan. Bu almıştırışlar devam etip yürüp keyin keyin sekin sekin rivojlanıp ondan keyin pul çıkkan. Haligi narsalarını kotarıp yürmezden pulunu barıp pulga almıştırış yorga koyulgan. Hazır ki bizi közü ongumuzda savda desa pulga bir narsanı satı alış düşünüledi. Lekin aslida haligi gap bir malga başkasını almıştırış savda deyiladi. Ticaret savdadan göre kattaroq mananı ifade qiladi. Bugünkü kunni tilimdan aytganda moliyaviy muomalalar deyiladi. Ana moliyaviy muomalalar inson jamiyatining o'zaro aloqalar ichida o'ta ahamiyatli muomala hisoblanadi. Va bu aloqalar ichida eng muhim o'rin egallagan demak soha hisoblanadi. Shuning uchun siz bilan biz mu'min musulmon insonlar bu boradagi ta'limotlarni yaxshilab o'rganishimiz, ularga ixlos bilan amal qilishimiz matlubdir. Shunda topgan narsalarimiz halol bo'ladi, qilayotgan muomalalarimiz halol bo'ladi va o'sha o'zimiz uchun topgan molimiz, o'zimiz uchun qilgan muomalalarimizni diniy ta'limot asosida qilganimiz uchun o'zimiz bu dunyoda moddiy manfaat ko'rsak ham ajr savob olamiz. Ajr savob olamiz. Ana tijorat bobiga kirib faoliyat ko'rsatmoqchi bo'lgan har bir mu'min, har bir musulmon faoliyatini boshlashidan oldin tayyorgarlik ko'rishi kerak. To'g'ridan-to'g'ri ko'chadan kelib tijoratga kirib ketavermaydi. Men shu sohada ishlamoqchiman. Xo'p, bu soha o'zi qanday soha? Bir o'rganay deb o'tirib olib o'rganadi. Bilganlar bo'lsa, o'qishlari bo'lsa borib o'qiydi. Bilganlardan so'raydi. Kitobdan va boshqa ma'lumot uzatadigan vositalardan foydalanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ulug' sahobalaridan bo'lmiş Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, kim savdo kitobini o'qimasa biz bozorga kirmasin. Chunki o'qimaydi, tijoratga qilsa xato qiladi. Yo'l o'zini ham gunohga qo'yadi, boshqani ham gunohga qo'yadi. Shuning uchun oldin bilib olsin. Yaxshilab o'rganib olsin. Tojirlikni asosiy shartlari nima? Tijoratni qanday qiladi? Bu bobda nima halol, nima harom? Tojirlik odoblari nimalardan iborat? Muruvvat ko'rsatish degani nima degani kabi mana shu sohaga oid barcha narsalarni qunt bilan avvaldan o'rganish kerak. Yaxshilab o'rganib olib, ana undan keyin bu sohaga kirsin va kirgan chog'ida ana shu o'rgangan ilmiga ixlos bilan amal qilsin. Shunda ishi to'g'ri bo'ladi, topgani halol bo'ladi, amali savob bo'ladi. Bo'lmasa ishi noto'g'ri bo'ladi, topgani harom bo'ladi, amali gunoh bo'ladi. Tojirlikni agar ixlos bilan qilsa, shariatga muvofiq qilsa, juda katta savobli ish hisoblanadi. Chunki tijoratchilar xalqni hojatini chiqaradi. Men misol uchun xalqni bir a'zosi bo'laroq hamma narsani o'zim topolmayman. Tijoratchi boradi, yo'l yuradi, charchaydi, xoriydi, pulini ko'tarib olgan o'g'ri olib qo'yadimi, u bu degan qo'rqinchi bor. Borib u molni sotib oladi, lekin bilmaydi bu yoqqa kelib sotganda foyda ko'radimi, yetkizib olib kela olmaydimi, u ancha mashaqqatli ish. Boshqa bir yurtga borib, xalqiga kerak molni olib, yo'lda xatarda qolib, kelib bu yerda yana bozorda sotib, ana foyda ko'rish niyatida qilyapti. Shu, lekin tojir shunda xalqqa xizmat niyatini ustun qo'ysa ajri ko'p bo'ladi. O'zini foydasini ko'zlaydi, o'zini foydasi qilmasa biroq ish qilmaydi. Agar kim men tijoratchiman, o'zimga hech narsa kerak emas, xalqqa xizmat qilyapman desa, g'irt yolg'onchi bo'ladi. Men tijoratchiman, xalqqa xizmat qilyapman, o'zimni foydamni ham ko'zlayapman. Foyda ko'zlamasa biroq ish qilmaydi. Lekin tijoratchini haligi martabasini ko'taradigan narsa o'zini pulini xatarga qo'yadi. Bu yoqdan hosil chiqishi hali gumon, bilmaydi.
Lekin tavakkal qilib Allohga bir xizmat qilay deb, demak boradi, vaqt sarflaydi, charchaydi, qoriydi. Xo'p, foyda ko'rmaslik xavfi bor. Bir yo'li kasodga uchrab qolish xavfi bor. Bularni hammasini bo'yniga olib kelib, yurtida endi haligi narsani sotsa, xarf oladi, oson bo'ladi. Mani qobiliyatim yo'q edi, tayyor bozorimga olib kelib, biroq sotyapti, shundan olaman. Rahmat. Shu odam yengilini osonni nima, og'irni yengil qildi. Boshqa menga o'xshagan ko'pchilikni shu narsaga hojati bor edi, hojati chiqdi. Ana o'sha e'tibordan tijoratchilik juda yaxshi bir savobli ish hisoblanadi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning eng olim sahobalaridan bo'lmiş Hazrati Umar ibn Xattobning o'g'illari Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu aytadilar ki, men uchun Allohning yo'lida o'lishdan keyingi eng sharafli o'lim tijorat, molimning ichida o'lishdir. Ya'ni xalqqa bir xizmat qilay, o'zim foyda ko'ray deb tijorat olib kelyotib, yo'lda molining ichida o'lib qolsa, eng sharafli o'limlardan bittasi bo'lar ekan. Chunki haligi nima yurtni obodligi uchun, elni ehtiyoji uchun, o'zining foydasi uchun halol ish qilyapti. Bu juda yaxshi narsa. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "At-tajiru saduqul amin ma'al anbiya'i was-siddiqina wash-shuhada." Sadoqatli, rostgo'y, omonatli tajir qiyomat kuni anbiyolar bilan, siddiqlar bilan, shahidlar bilan birgadir. Ana tajir bo'lganda sadoqatli bo'lish kerak ekan. Yolg'on aralashtirmaydigan bo'lish kerak ekan. Hamma narsani rost, ochiq, oydin qilish kerak. Omonatli bo'lish, bir tiyinga xiyonat qilmaydigan bo'lsa, ana o'sha ishini yaxshi niyat bilan, halollik, poklik bilan, shariatning hukmi bilan ado etsa, qiyomatda anbiyolar bilan birga bo'lar ekan. Siddiqlar bilan birga bo'lar ekan. Shahidlar bilan birga bo'lar ekan. Bu demak sharafli ish. Ana tijoratga urinmoqchi bo'layotgan odam qanday sharafli ishga qo'l urayotganini bilib, yaxshilab o'rganib, ixlosman qilsa, ham moddiy tarafdan foyda ko'radi, ham ajr oladi, savob bo'ladi, oxirati ham obod bo'ladi. Agar uni teskarisi bo'lsa, Alloh ko'rsatmasin, bu juda og'ir, mashaqqatli ish bo'ladi. Tojirlar sodiq bo'lishlari kerak, yolg'onchi bo'lmasliklari kerak. Tijorat molini o'tkazaman deb yolg'on gapirsa, xudo urgani bo'ladi shu. Bir mu'minni aldaydi, lekin o'zi katta gunoh qilgan bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilar, "Man g'ashshana falaysa minna." Aynan tijoratda aytganlar. Ketayotib bozorga kirib, bir xurmo sotib o'tirgan odamni ko'rganlar. Borib xurmoni so'rasalar, oldiga chiroyligini qo'yib qo'yibdi. Farishta Jabroil alayhisalom kelib aytdi, "Bu hozir aldayapti" dedilar. Rasululloh orqadan qo'llarini soluvdilar, yong'inda qolgan, buzilib qolgan xurmo chiqdi. "Bu nima?" dedilar. "Suv tayib qolibdi, undoq bundoq edi" deb o'sha aldamchi tojirlarning gapi aytildi. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Man g'ashshana falaysa minna." Kim bizi aldasa bizdan emas. Ya'ni musulmonlarni aldasa musulmonlardan emas. Bir musulmonni peshona terimdan topgan halol pulini aldab olyapti bu. Bunga iqtisodiy zarar ko'rsatyapti. Pulini berib ketdi, olib borgan narsasidan manfaati oz chiqdi yoki umuman chiqmadi. Bu musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Boshimga o'xshagan molimni o'tkazaman deb qasam ichish ham juda katta gunoh hisoblanadi. Yolg'on gapirish. Bunaqa narsalarni ham tojirlar yaxshi bilishlari kerak. Shariatimizda harom qilingan narsalarning tijorati tojirlarga mutlaqo mumkin emas. Musulmon tojirlar buni umuman qo'l urmaslari, xayollariga ham keltirmasliklari kerak. Ko'ryapsizlarmi? Ikki taraf bor. Xohlaganini olish kerak. Endi mana shu haligi yolg'on gapirganini aytaylik, ko'raylik. Yolg'on gapirib, bir og'iz yolg'on bo'ldi. Pul topib borib qiynaldi, charchadi, xoridi, o'zining pulini, molini xavf-xatarga soldi.
u yerda yalinib yorib oldi, savdoni qildi, yukladi, oldi, keldi. Ana u sodiq tajir nima qilsa shuni qildi. Shuni qildi. Bir og'iz yolg'on bilan hammasi pusakka chiqdi. Buni ulamolar aytadiki, bir odam oldida ovqat olib kelib qo'yildi, nihoyatda pokiza, nihoyatda shirin, nihoyatda go'zal ishtaha tortib turibdi. Hech g'ubori yo'q. Shunda qarab turib bir iflos narsani olib ichiga solib aylantirib yuborib yeganga o'xshaydi deydi. Xuddi shunaqada. Xuddi shunaqa. Pul topdi qiylanib. Polon narsani olib kelaman deb uzoq joyga bordi, yurdi, xoridi, charchadi, pulini o'zini xatarga qo'ydi, u yerda qancha mashaqqat chekdi. Olib kelib bitta odamga molimni o'tkazaman deb yolg'on gapirdi, rasvo bo'ldi. Ana mana shunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak insonlar. Tojirlik juda sharafli ish. Lekin mana u musulmon tojirga xos bo'lmagan harom ishlarni qilish, yolg'on gapirish, aldash kabi narsalardan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak musulmon tojirlar. U bugungi kunda 3 so'm, 4 so'm, 10 so'm, 100 so'm, 1000 so'm, million so'm foydasini ko'zlab qilgan yolg'on butun barakani o'chiradi. Barakani o'chiradi deganimiz so'mini miqdori kamayib qolmaydi. Million million bo'ladi, lekin o'ziga yuqmaydi. Bola chaqasiga yuqmaydi. Shunaqa odamlarni qarasangiz, o'shunaqa million million hisobini o'zi ham uncha yaxshi oxiriga yeta olmaydi. Lekin yo u kasali bor, yo bu kasali bor, yo bolasidan tezib chiqqan, yoki u yeridan, yoki bu yeridan. Halol yurganlarning millioni ko'paymaydi. Lekin o'zi to'q, qorni but, joyi bor, bolalari sog'lom, yegani o'ziga yuqyapti-da. Mana shu mahalla ko'yda tanish bilgan ishlar har kuni ko'ramiz bularni. Har kuni ko'ramiz. Ana odam mana shu narsani tushunib yetish kerak. İnsanın baxti, saadeti pulunu ko'pligi demez. Topkanını özüge yukuşu da, halal bolışı da, bu dünya ve ahiretke manfaat verişi de. Bana şu narsalar, juda muhim narsalar. İqtisodiy cinayetler kadimgi vaqtlarda bütün başlı ummatlarını başıga afat yetişige. Bir ummatni Allohning g'azabiga qolishga sabab bo'lishgacha yetib borgan. Mana Qur'ondagi qissalarda, payg'ambarlarning qissalarida bir qavm nobokorlik qilib, mana misol uchun Lut alayhisalomning qavmi o'sha bachavozlik qilib halokatga uchragan. Nuh alayhisalomning qavmini o'ziga yarashasi bor. Ana o'shindagi qavmlardan bittasi tarozidan urib qolgani uchun halokatga uchragan. Tijorat tarozidan urib qoladi. Birovga tortib bersa, kamaytirib tortadi, o'ziga tortsa, ko'paytirib tortadi. Shu. Shundan bir boshli ummat halokatga uchragan, Allohning g'azabiga qolgan. Ana mana shu narsalar. Hozir ming afsuski, bozorlarimizda tarozidan urmaydigan tojirni topib olsangiz xursand bo'lib ketasiz. Tarozini u yog'ini buzib qo'ygan, bu yog'ini buzib qo'ygan, tarozida tortilmaydigan o'lchovi bor narsalar, qoplab sotiladiganlarning 52 dona, 45 kilo qilib, 40 kilo qilib, yonidan tikib, u yog'idan teshib, bu yog'idan teshib, hammasi haligi gapda, o haligi aytgan gap. Toppa-toza ustidan ustiga iflosni qo'yib aralashtirib yeyish. Odamlarning ongi yetmaydi shunga. Odamlarning tafakkuri yetmaydi. O'qib o'rganmaydi. Faqat qo'liga tushgan pulni hisoblaydi xolos. Buni barakasi bormi, yo'qmi, halolmi, harommi, o'ziga foyda keltiryaptimi, zararmi, buni o'ylashmaydi. Hozir aynasa mana pishiqchilik payt eng yomon narsalardan bittasi Rasul akram alayhisolatu vasallam qattiq qaytargan daladan bozorga narsa sotgani, meva, cheva, sabzavot u buni olib kelayotgan boshqa savdomonlarni olib kelayotgan odamni yo'lini to'sib chiqib bo'lmaydi. Hozirgi bozorlarimizning eng katta mushkullari shu. Bir qancha odamlar shuni o'ziga kasb qilib olgan. Bozorni yo'ldan to'sib, men beraman pulini, undoq-bundoq aldaydi, bozorda hozir
borganingdan foyda topmaysan, molingni tashlab olasan, undan ko'ra menga berib qo'y deyishi ham mumkin. Ba'zilari qo'pollik qilib, hozir unaqa qilmasang, mashinangni balomini tashaman, palon qilaman, piston qilaman. Shunaqa qilishyapti. Bular o'sha dehqonga peshona teri bilan pul topgan odamga zulm qilishyapti. U bechara bozorda bo'lsa qanchaligini ham bilmaydi. Bular uni kirgizmaydi bozorga. Bu payg'ambarimiz man qilgan narsa, harom narsa. Shariat bo'yicha kirsin, kirib bozorda adassin. Bozorda adassin, ko'pchilik foyda ko'rsin, bitta chayqovchi emas. Kirib, misol uchun, molini arzon sotdi, tushunmasdan sotdi. Ana u olganlarga halol bo'ladi, chunki o'zi ko'rib bilish kerak edi molini. Endi kirgizmasdan yo'lni yarimidan, uchdan biridan to'sib, aldab uni olib bu yoqqa olib kelib 10 barobar sotganlar, bu ham harom ish qilishyapti bular. Mana bunaqa narsalarni hammasini qarash kerak. Tushunish kerak, bilish kerak, qilish kerak. Ana shunda tijorat, savdo, moliyaviy muomalalar adolat bilan bo'ladi. Birov zarar ko'rmaydi. Ana o'sha tojirlarga nasihatlar ham shu. Odamlarga olayotganda bag'ri keng bo'lib ko'paytirib berish. Tarozidan urib qolishmas, ozgina qo'shib bersa o'ziga ham baraka bo'ladi deydi. Ba'zi bir xaridorlar sodda bo'lishadi, bozorga kam kelgan odamlar bo'ladi. Bilib bilmay o'ziga to'g'ri kelmaydigan narsani sotib oladi. Bolasiga kiyim olsa, boshqa olsa, borib qarasa noto'g'ri. Bechara o'zi zo'rg'a yig'ilib terib pul qilgan edi. Hayitga bolamni bir xursand qilaman degan edi, bunaqa qilib qo'yibdi. Shunaqalar qaytib kelsa olinglar molim deyiladi. Chunki haligi bechorani holi haligida. Uni qaytarib olib, mana yoqqanini olingsiz deb imkon yaratib bersa, shu tojir savob oladi. Tojir savob oladi. Albatta buni kasb qilib tojirlarni aldayotgan bo'lsa, u darrov bilinadi, o'zlari muomalasini qiladi. Lekin oddiy, sodda, kambag'al insonlarni holi o'zi aniq. Bechoralar o'shunaqa kiyimni juda diqqat bilan tanlash imkonlari ham yo'q, bilimlari ham yetmaydi. Hali puliga to'g'ri kelganini ko'rib qolsa, suyunib olib ketaveradi bolamni, bir hayitga kiyimini yangilayman bo'ldim deb. Ashunaqa paytlarda tojirlar samohatli bo'lishi, ya'ni bag'ri keng bo'lishi, muruvvatli bo'lib, ozgina o'tib yuborib bo'lsa ham o'shularga, mana ko'ring, bolangizga kiygizib ko'ring, mayli hech narsa bo'lmaydi, men sotib olaman desa, savob oladi. Savob oladi. Bunga o'xshagan holatlar ko'p. Alhamdulillah tojirlarimiz juda yaxshi, ancha yaxshi o'rganishdi. Juda yaxshi o'rganishdi. Yana o'rganishi boryapti. Xudoga shukr, yana yaxshi bo'lishi kerak. Ba'zi bir tijorat mollarini bilmasdan noto'g'ri olib kirishar ekan chet eldan. Menga kelishdi, biz umuman bilganimiz yo'q. Endi mana sizning saytingizdan o'qib, ma'ruzangizdan, kitobingizdan, ulamolarimizdan eshitsak, bu ishimiz noto'g'ri ekan, nima qilamiz? Men aytdim, borib o'sha yerdagilarga aytinglar. Bu bizning shariatga to'g'ri kelmas ekan. Mana shu biz olayotgan mahsulotni mondan-mondan qilib bersang olamiz. Bo'lmasa boshqa yerga boramiz desalaringiz, darrov qilib beradimi, borsa qilib beribdi. Chunki ularga xaridor kerak. Shuning uchun aytib, deb talab qilib, xalqqa halol pok narsani olib kelish kerak. Nima bo'lsa ko'ringanini olib kelib, yolg'on gapirib, sen aytgan harom narsa bu yerda yo'q, men o'zim so'rab keldim deb sotgan bilan baraka bo'lmaydi. Shunga o'xshash yana tojirlarni ko'proq demak so'raydigan, takrorlanib turadigan narsalardan bir masala, biz molni chet eldan olib keldik. Endi ustiga qancha qo'ysak bo'ladi degan gapni ko'p so'rashadi. O'zi aslida tijorat ikki tarafni roziligi bilan bitaveradigan narsa. Sotuvchi bilan oluvchi bir-birini aldamasdan, yolg'on gapirmasdan, borini gapirib, savdo qilib, biri buncha deb, biri buncha deb kelishib, ikki taraf rozi olsa bo'laveradi. Qoida shu. Lekin odob, muruvvat yuzasidan ulamolarimiz tojirlarga nasihat qilib aytadilarki, olib kelib sotayotgan mollaringizni ustamasi, ustiga qo'yayotganlaringiz sarmoyani 3dan 1idan oshmasa yaxshi bo'ladi, deyiladi. Mana shu gapga amal qilinsa yaxshi bo'ladi. Lekin mening afsuski uni teskarisi ham bor. Bir
bir xil narsani savdosini qiladigan savdogarlar bir kuni majlis chaqirishdi shu Toshkentda. Menimcha 2 yil bo'ldi yo 3 yil bo'ldi. Majlis chaqirib hammani to'plab hech kim qolmadimi, qolmadimi? Bo'lmasa majlis gap bundoq. Hozir bizning mahsulotning narxi tushib ketyapti. Shuning uchun mana bu narxni qo'yamiz. Hamma qasam ichadi, shundan arzonga sotmaydi degan majlis bo'ldi. Buni qarang endi. Endi nima bo'ladi? Haliga butun mana shu Toshkent bo'yicha nechta shu savdogar bo'lsa, shu sohaniki. Hammasi birlashib olib qasam icharimiz. Polon so'mdan kam sotgan polon bo'lsin. O'zlari boy, qorni to'q, usti but, bola chaqasi turibdi. 5-10 kun sotmay tursa hech narsa bo'lmaydi. Lekin xalq bechora nima qiladi? Xalq bechora nima qiladi? Ularni o'sha qimmatini olishga majbur bo'ladimi? Qarz oladimi? Uni o'rniga bozor ko'targanidagi agar narxni bozor belgilaydi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga kirishdi odamlar. Allohning rasuli qimmatchilik bo'lib ketyapti. Bir bahoni chegaralab bersangiz deganida Allohu musahir dedilar. Bahoni Alloh chegaralaydi. Bozor o'zi chegaralaydi, Alloh chegaralaydi. Shuning uchun muruvvatli bo'lsa, o'sha kambag'allarning rioyasini qilsa, bizdan 3-4 so'm shular foyda ko'rsin desa, yuqorida turgan Alloh o'zi biladi buni. Bunga baraka beradi. Tijoratini boshqayoqdan yuboradi. Uni bir oy sotmay turgandan ko'ra arzonroq sotib, ya'ni yangi olib kelsa ko'proq foyda chiqadi. Ana o'shunaqa shariatga xilof kelishuvlarni ham tojirlar qilmasliklari kerak. Bir-birlariga nasihat qilishlari kerak. O'shlarning ichidan yaxshi bittasi bor ekan, bizga kelib aytib, tushunib ketib borib aytdi, men buniga qo'shilmayman sizlarga dedi. Ana bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Inshaalloh mana shunday qilib borilaversa, hammasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakatli bo'ladi, halol bo'ladi, pok bo'ladi. Bu dunyo oxiratni baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barcha ishlarimizni o'zining shariatiga mos bo'lishini nasib etsin. Xususan tijorat borasida tojirlarimizni ham, xaridorlarni ham hammalari go'zal odob bilan bo'lib, shariatimiz ko'rsatmalari asosida moliyaviy muomalalarni qilib, ikki taraf ham baraka topib, elning, yurtni, vatanni ravnaqiga hissa bo'ladigan ishlarni qilib borishlarida Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Allah, ya Rabbel alemin, biz aciz bendelerin, mübarek Ramazan ayının keçelerinden biri de, uzunlu üylerinden bir uy bulmuş uşbu mescidde, teravih namazıda uzunlu kelamin Kur'an-ı Kerim'de okup ahirge yetkizip hatim kılacağımızdan son. Rahmatin nazil bo'lib turganidan umidvor bo'lgan holimizda ojizona qo'llarimizni o'zingga uzatib iltijo bilan o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu ojizona duolarimizni
o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh ushbu xatmi Qur'onni dargohingda qabul qilgan. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyatchi qilgan. Oxiratda shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini nasib etgan. Ushbu xatmi Qur'onda ishtirok etgan azizlarni barchalariga bu ulug' ishni savobini ko'paytirib bergan. Qur'oni Karimni har bir harfiga beradigan ajringni, savobingni ziyoda qilib bergan. Parvardigora shu xatmi Qur'onni sharofatidan ularni barcha duolarini, orzu umidlarini qabul aylagin. Parvardigora olam, o'zingdan yolborib so'raymiz. Bu jamoatda turgan aziz mo'min musulmonlarni, duo qilib turgan azizlarni, oila a'zolari, bola chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan barcha-barchalarini sog'-salomat tinchomon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Bemorlarimizni barchalariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson qilgin. Musofiri borlarning musofirini hozir qilgin. Hojati borlarning hojatini ravo qilgin. Parvardigora, farzand talablariga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm talabdagilarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. O'qishlarini o'ngidan keltirib, yaxshi bir olimlar, xodimlar, mutaxassislar bo'lib elga, yurtga, xalqqa, mo'min musulmonlarga ko'p foyda keltiradigan insonlar bo'lishini nasib etgin. Barcha kasbkordagi azizlarni kasblariga, korlariga baraka bergin. Hosillarini mo'l ko'l bo'lishini nasib etgin. Turmushlarini farovon qilgin. Halol rizq, halol kasb nasib qilgin. Barchalarini oila a'zolari bilan xayrida, barakada o'zingni bergan ne'matlaringga shukr keltirib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini, siroti mustaqimda barqaror bo'lishlarini, o'zingning roziligingni topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgin. Alloh xalqimizga ushbu go'zal tarzidagi xatmi Qur'onni uyushtirgan azizlarimiz, muhtaram imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, masjid qavmlari, ushbu yaxshi, xayrli, barakotli ishga hissa qo'shgan barcha azizlarimizni bu ulug' ishga, masjid xizmatiga, Qur'on xizmatiga qilgan ishlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Doimo shunga o'xshash ulug' va buyuk ishlarni qilib, o'zingni roziligingni topib, xalqning duosini olib yurishlariga nasib etgan. Alloh xatmi Qur'on davomida o'zingni ulug' kalomingni, Qur'oni Karimni xalqimizga harf-ma-harf avvalidan oxirigacha tajvid bilan go'zal tarzda o'qib bergan qorilarimizni hifz-i himoyangda asragin. Ularni zehnlarini yana o'tkir, hafizalarini yanada baquvvat qilgin. Doimiy ravishda sog'-salomat bo'lib, elda, yurtda, vatanda Qur'on nurini taratib borishlarini nasib etgin. Alloh ularni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Ularga o'xshagan qorilarimizning sonlari va sifatlarini yana ham ziyoda qilgan. Bu xatmi Qur'onda ishtirok etganlarni yana ko'plab xatmi Qur'onda ishtirok etishlarini nasib etgan. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz, eri yurtni tinchomon qilgan, aziz vatanimizni jannat makon qilgan, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgan, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgan, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Kelasi ramazonlarga yana sog'-salomat yetib kelib, kunduzlari roza tutib, ibodat qilib, kechalari parvardigora xatmi Qur'onlarda ishtirok etib, ajr-savoblarni ko'plab olib, gunohlarimiz mag'firat bo'lishiga yana bor takror-takror muyassar bo'lishimizni o'zing nasibi ro'zi qilgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.